بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزلر hurmatli yurttaşlar muhterem mümin müslümanlar Allah'ın beytinin mehmonları qadamlarga hasanot. O'tgan bir oylik Ramazon-i Sharif oyining ajri savoblari muborak bo'lsin. O'tkizgan Ramazon hayitlarimiz barchamizga muborak bo'lsin. Alloh taolo kelgusi yil yana shu damlarga yetmoqligimizni o'zi nasib aylasin. Mo'min odam izzat topdi, daraja topdi. Robbisi uning izzati va sharafini yuksaltirdi. Inshaalloh buni biz o'zimizni fe'l-atvorimiz, yurish-turishimiz, ibodatimizda seza boshladik. Alloh taolo o'zi xayrli qilsin. Hammanglar guvoh bo'ldinglar mana Ramazon hayitlari ham katta jamoa to'planib yurtimiz, xalqimiz, farzandlarimiz haqida duolarda bo'ldik. Alloh taolo o'zi ko'p yillar, ko'p zamonlar shunaqa shuh bilan, faiz bilan yurishligimizni hammamizga nasib aylasin. Azizlar, bugungi sana hijriy hisobda 1440-yil Shavvol oyining bugun 3-chi kunlari boshlangan yangi oyni xayrli muborak qilsin. Bugungi suhbatimiz ota-onaning xizmatini qilish, ota-onani duosini olish, ota-onaga qilinadigan xizmatning fazilatlari borasida suhbatlashamiz. Har bir insonni dunyoga kelishiga sababchi zot albatta ota bilan ona bo'ladi. Ularning farzandlar ustida juda ham ko'p haqlari bor. Qur'oni Karim oyatlarida, hadisi shariflarda Alloh taolo va uning rasuli to'xtovsiz ota-onaga izzat ko'rsatish, ularni hurmat qilishga targ'ib etadi. Dinimizda ota-onani rozi qilish, ularga chiroyli muomalada bo'lish ibodat hisoblanadi. Qur'oni Karimning 15-ta oyatida aynan ota-onaga yaxshilik qilish va ularning haqlariga duo qilish to'g'risida zikr qilinadi. Jumladan Alloh taolo Qur'oni Karimda Niso surasida marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Va'budulloha va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana. Allohga ibodat qilinglar, unga sherik keltirmang va ota-onaga yaxshilik qiling deb Alloh taolo marhamat qilyapti. O'ziga ibodat qilishlikka chorlab, shirk keltirmaslikka chorlab birgina oyatni o'zida ota-onaga yaxshilik qilishni keltiryapti. Bandani qilmasligi lozim bo'lgan eng ulkan gunoh bu shirk. Bandani qilishligi lozim bo'lgan ulkan savob ish sifatida Alloh taolo ota-onaga yaxshilik qilishni keltiryapti. Yoki Alloh taolo Qur'oni Karimda Yahyo alayhissalomni madh etib, ota-onasiga mehribon, itoatkor edi deb aytadiki, Maryam surasida va barrom biwalidayhi va lam yakun jabbaron asiya. U, ya'ni Yahyo ota-onasiga mehribon bo'ldi. Jabr qiluvchi va itoatsiz bo'lmadi deb marhamat qilyapti. Demak, bu fazilat maqtovga sazovor fazilat ekan. Alloh taolo o'zini bir payg'ambarini shu fazilatini madh etib, Qur'oni Karimda zikrini keltiryapti. Ota-onaga e'zoz ko'rsatish, mehribon bo'lish, ota-onani jabrsiz xursandchilik bilan itoatkorlik bilan ota-onaga izzat ko'rsatish maqtovga sazovor fazilat. To'g'riroq aytganimizda payg'ambarona fazilat desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu payg'ambarlarning fazilati. Ota-onasini e'zoz etish, ularga bo'ysunish.